Assalomu alaykum YouTube ishqibozlari, qo'y, qo'zi, qo'chqor ishqibozlari. Mana bunaqa arashan ishqibozlari. Akalar, mana yerda 4 dona arashanimiz bor, dahshati. Dumbalari o'ta kelishgan, oq yuzli, quloqlari 19-20 santimetrligidan. Kim mana qo'yga qo'shadan payt kelib qoldi, kim qo'yga qo'shaman degan aka ukalarimiz videoni tagi nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib kelib xohlasalar ko'rib olaverasizlar. Telefon qilsalar lokatsiyalar tashlab beriladi. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba 15 aprel 2026-yil. Mana bunaqa razrezlar kelishganlaridan bor. Bular hali qo'zi. Qo'zi. Quloqlarni qarang, quloq tashlashlar. Quloq joylashuvlarga bitta e'tibor berib qo'yamiz. Akalar, mana pastiyaklar, suyaklar o'ta kelishgan. Kimga yoqsa bemalol telefon qilaverasizlar. Videoni tagida nomerni qoldiramiz. Qo'yga qo'shib mana shunaqa arashanni ko'paytiraman degan aka-ukalar. Mana jullari ham mana ko'ryapsizlar, simjun. Mana juda trenddagi jundan deydi-yu. Juda kelishgan. Yosh oyliklar 11-12 oylik, hali tish buzmagan qo'zilar. Garbonizni qarang, mashalloh, garbonizlar juda kelishgan. Mana bunisi ham. Mana aka ukalar. Ahmad aka, narxi necha pul bo'ladi? Aka ukalar, narxlari 1400 dollardan kami bor ekan. To'shni qaranglar, to'shni. 1400 dollardan kami bor. Kelib ko'rib, kelishib tepasida tanlab olaverasizlar zo'rlarini. Mana bu yerda sovliqlar ham bor. Xohlaganlarga mana.